Akalar, аварийный holatdagi Malibu XL avtomobilini sotib oldik. Ko'rishinglar mumkin, mashinamiz аварийный holatda. Oldi mo'rdasi bilan bordyorga urilgan va o'ng tomonga yonboshlagan. Ko'rishinglar mumkin, oldi лобовой singan, лобовой стойка lar qiysaygan va tomga волна berib yuborgan. Asosiy удар i oldi mo'rdasida, ikkita крыло, kapot, fara, bamper, lonjeronlarga удар bo'lgan. Oldi kapotlari ham pachoq bo'lib yotibdi. Motori butun, korobkani крышка si singan. Bu tomon oldi крыло sida ham удар i bor, oldi eshigi but-butun qolgan. Salon holatlarini ko'ramiz. Salonda airbaglari otgan, lekin mashina juda ham chiroyli mashina ekan. Orqa eshigi ham tirnalgan va karniziga ham удар bo'lgan. Orqa крылоча sida ham kichkinagina удар i bor. Bu yonlari juda ham chiroyli turibdi. Bu mashinamiz yili 2023-yil, 40 ming kilometr masofani bosib o'tgan Malibu XL avtomobilini mana shu holatda sotib olganmiz. Xullas, akalar, butun O'zbekiston bo'ylab, vodiy voha bo'ylab shunaqa pachoq mashinalar sotib olamiz. Pastda telefon nomer qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Yaxshi narxlarda аварийный mashinalarni butun O'zbekiston bo'ylab borib olib ketamiz. Malibu XLimizga o'zinglar kommentariyada izohlab qoldiringlar. Qanaqa urilgan, akalar? Xullas, akalar, bemalol murojaat qilasizlar, charchamanglar.